eski videolar tarqalgani bu ancha oldin tarqalgan video edi. Bir videoda rahmatli odamlarni shu maktab kiyimi haqida gapirgan gaplari bor edi. Bir yosh kattaroq shu 40lar atrofidagi bir yosh kattaroq akamiz hamma imomlar edi shunaqa dinga qarshilik qiladi, bu ro'molga qarshilik qiladi deb shu videoni ko'rsatyapti menga. Bular montaj qilingan, mana o'zlari chiqib bu gapni aytganlar deb keyingi videoda qo'yib bersam, men birortasini ahli ilm sifatida tan olmaymanda. Nimaga tan olmaysiz? Axir tug'ilganingizda quloqingizga azon aytgan, uylanayotganingizda ham nikohingizni qilgan shular bo'lsa, yo'q, meni haqiqiy ustozim bor deydi. Haqiqiy ustozingiz kim desam, meni haqiqiy ustozim Rasululloh deydi. Shu imomlarni tan olmasdan faqat payg'ambar alayhissalomni tan olish qaysi ma'noga to'g'ri keladi? Ustoz. Bu g'urur bu. O'sha odamlarda g'urur bor. G'urur degani o'zini o'zi aldash. G'arar, g'urur. Bu inson o'zini o'zi aldab yurish. Yolg'on, yolg'on. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam eng buyuk ustoz ekanliklarida ixtilof yo'q. Lekin u ustozga to'g'ridan to'g'ri chiqib bora olmaydi. Qayerdan chiqib boradi? Hadislarni qayerdan o'rganadi? Qayerdan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini qanday tushunadi? Bu muammo butun dunyoda hozir. Bu muammoni orqasida ya'ni gijgijlayotgan islom dushmanlari. Arablarda ham bu muammo bor, turklarda ham bu muammo bor. Shu islom ummatini ichida bunga o'xshagan ixtiloflarni qo'ldan kelgancha harakat qilishyapti. Yaqinda bir arab olimlardan birlari aytibdi. Aytibdiki, bir odam kelib xuddi shu gapni gapirgan. Arab olimlariga bir arab kelib gapirgan. Men degan to'g'ridan to'g'ri hadisdan olaman. Sizlar ulamolar undoqsizlar, sizlar ulamolar bundoqsizlar degan. Mauritaniyalik Said Muhammad al-Kamali degan zot bor. Yoshroq kishi, lekin juda ham chuqur insonlardan, arab tilini biladiganlarga taklif qilaman shu kishini. Said Muhammad al-Kamali degan kishi. Shu kishini oldiga bir kishi kelib aytibdiki, "Mana bu qorilar bor-ku" debdi, qorilarni ko'rsatib. Ha, 30 pora Qur'onni yodlab olgan-ku, ha, ma'nosini yaxshi bilmaydi. Xo'p, bular kitob yuklangan eshaklar debdi. Desa, Said Muhammad Kamali aytibdilarki, bu qalbiga 30 pora Qur'onni joylashtirgan odamni sen kitob yuklangan eshak deyapsanmi? Agar shunaqa deydigan bo'lsang, sen Qur'onni yodlaganmisan debdi. Desa, yo'q, yodlamaganman. Demak, sen Qur'on yuklanmagan eshaksan. Sen o'sha Qur'onni yodlolmagan eshaksan sen. Endi ustiga Qur'oni bor eshak bilan senga o'xshagan to'qimdan boshqa narsasi yo'q eshakni yonma-yon qo'yib qo'ysa, qaysi biri afzal bo'ladi? Qur'oni bor eshak afzal bo'ladi sandan. Na'udhu billah, qorini eshak degan odam kofir bo'ladi aslida. Bu gap juda xunuk gap. Shu gapni gapirib aytayaptiki, o'zi Qur'oni Karimni yodlagan qori payg'ambarga nozil bo'lgan hamma narsani yodlagan inson hisoblanadi aslida. Ya'ni Allohdan vahiy olmayotgan payg'ambar deyiladi majozan. Payg'ambar bilan qori o'rtasida farq yo'q, illa qoriga vahiy nozil bo'lmaydi xolos. Shunday odamni qo'rqmasdan kitob yuklangan eshak deyapti. Ustozlarni tan olmaslik, ulamolarni kamsitishga urinish mana shularning ishi bu. Yana bittasi o'sha arablardagi ahli ilmlardan birlari unga bittasi shunaqa debdi. Men debdi to'g'ridan to'g'ri olaveraman hadislardan degan ekan. Laptopda, ya'ni noutbuk bilan oldiga Imom Buxoriyning sahih to'plamlaridagi bir hadisni, Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadisni qo'yib berdim deydi. O'qi debdi. O'qisa payg'ambar alayhissalotu vasallam xumrani keltir deganlar. Xumra bu material. Bir materialni xumra o'zi ximor ro'molga ham aytiladi. Shunaqa materialni keltir degan matnlari bor. Arabchadagi shakllarni olib tashadim deydi. Olib tashab ko'rsatdim. O'qi desa, xamirni keltir deb o'qiyapti deydi. Xamir deb aroqni aytadi, mast qiluvchi ichimlikni. Mast qiluvchi bitta harakatda farq bor xolos, yozilishi bir xil.
HMR. Xumra deb o'qilsa, rumol yoki material bo'ladi. Xamr deb o'qilsa, bu masqiluvchi ichimlik bo'ladi. Masqiluvchi ichimlikni keltir deb o'qiyapti halgi. Men to'g'ridan to'g'ri hadisdan olaveraman degan. Shunda deydi halgi olim, payg'ambar alayhi sallatu vasallam masqiluvchi ichimlikni olib keldi deyaptilarmi u yerda? Ya'ni o'zlariga iste'mol uchun. Desa o'ylab turib, bu hali masqiluvchi ichimlik harom qilinmasdan oldin aytilgan bo'lsa kerak deydi. Inson ahli ilm aytibdi, qanaqa payg'ambar alayhi sallatu vasallam xamir harom qilinmasdan oldin ham xamirga murojaat qilmaganlar. U bunaqa razolat ish payg'ambar alayhissalomga nisbati yo'q. Qanaqasiga mish emish demak deb ketasan. Undan ham bir ajibi bor. Abu Gudda rahimahulloh ahli sunna val jamoaning oxirgi asr ulamolarini eng yetuklaridan, katta ustozlaridan. Abu Gudda rahimahullohni oldilariga Alboniy rahimahulloh kelgan bahs uchun. Alboniy rahimahulloh bilan Abu Gudda rahimahulloh uchrashganlarida Abu Gudda so'raganlar. Aytganlarki, siz muhaddismisiz deganlar. Desa Alboniy rahimahulloh meni shunaqa deydi odamlar deganlar. Unda muhaddis bo'lsangiz, ustozingizni bizga aytib bering, kimdan olgansiz hadislarni? Hadislarni kimdan olgansiz? Ustozingiz kim? Yuqorida men Muvatto haqida gapirganimda sanatni gapirdim, e'tibor bergan bo'lsangiz. Ubaydulloh ibn Yahyo Yahyodan rivoyat qiladi. Yahyo ibn Yahyodan. Ubaydulloh o'zi Yahyo ibn Yahyoning o'g'li. Andalusiyalik odamlar bular. Yahyo ibn Yahyo İmam Malik'ten rivayet kılgen. İmam Malik, Muvatta'nın sahibi, özden aldığı Medine ahliden rivayet kılgen. Sanat tayyar. Kimden aliyetken iz malum yani. Siz bir hadis eyterken siz tüyeni çölge koyuvarıp yügensiz arkasından kuyu yürmeysiz. Anık bir sanat bilen toğru Resulullah'ı çıkarasız. Demek bizim ustazımız kim böyle yaptı şimdi? Resulullah böyle yaptı. Albani rahimahullah'ı Abu Gudda eyttiler. Kim ustazınız? Deseler, ben kitaptan örgengen ben degenler. Alboniy rahimahulloh özlerini, hadis ilimlerini sanat bilen örgenmegen. Kitaptan örgengenler. Özler itiraf ederler. Onda kitaptan örgengen bu seyiz deyip, o kişiye ya İmam Müslim'den ya ki Buhari'den bir hadisini korsatıp bunu okuyunca degenler. Okuyunca degenler. O kişi alıp hadisini okuyen. Alboniy rahimahulloh hadisini okuyenler. Bu bugün hadise. Bir sekret narsani aytib ketaman hozir. Alboniy rahimahulloh bir joyga kelganda irba'a kalimasini masalan arba'a deb o'qiganlar. Yoki arba'a kalimasini irba'a deb o'qiganlar. Ikkalasidan bittasi. Agar arba'a deb o'qilsa, balki men xato qilyotgandirman ma'nolarida, lekin shu jumla, shu hodisa shu uslubda bo'lgan. Arba'a deb o'qilsa to'rtlik bo'ladi ma'nosi. Irba'a deb o'qilsa to'rt oyoqlab yuradigan degani bo'ladi. Shunda Abu Gudda rahimahulloh kitobni olganlarda siz hadisni to'rt oyoqlab yuradiganlardan olgan ekansiz. Siz bilan bahs qilinmaydi deb tugagan shu bilan bahs. Bu biroz tarixda bo'lgan narsa. Mana shu maqolani o'rni kelganda aytib ketay, men sekretlardan bittasi. Mana shu maqolani bo'lgan hodisani tarjima qilishib qo'yishdi, saytlariga qo'yishdi. Xossatan Azon.uz. Azon.uz shu maqolani qo'ydi. Maqola qo'ygandan keyin Mubashshir aka menga yozdi. Men hayron bo'laman dedilar. Qanaqa maqola qilsak, qanaqa narsa qilsak, hech kim hech narsa qilmaydi. Salafiy tushunchadagi odamlar o'zlari uchun peshvo qilib olgan odamlarning xatolariga tegishli bir maqola qo'ysak, bizga hacker hujumlari boshlanadi, deyaptilar. E'tibor beryapsizmi? Nima qiziq bor ularga? Faqat shu salafiylikka aloqador, ularning kirdikorlarini ochishi mumkin bo'lgan maqolalarga hacker hujumlari.
Yaxshi ham bizda dedilar mustahkam himoyalangan eplasha olgani yo'q, lekin aynı shu maqoladan keyin hacker hujumi bo'ldi bizga deyaptilar. Azonimizga hacker hujumi bo'lgan. Undan tashqari o'sha maqolaga tahdid qilishgan. Maqolani muharrirlariga telefon qilib tahdid qilishgan. Maqola muharrini tarjimonlari aytganki, biz bu masala bo'yicha sizlar bilan yuzma-yuz bahslashaveramiz, kelinglar deyishgan. Kitoblaringizni olib kelinglar, bu masalani isbotini ko'rsatamiz deyishgan. Bular bo'pti degan, shu bilan vaqt belgilangan, belgilangan vaqtda yo'q. Kelishmagan. Yana qaytib aytaman, Abu Ghudda rahimahulloh bilan Alboniy rahimahulloh o'rtasidagi bahsni o'zbekchaga tarjimasi bor. Topinglar, o'qinglar birodarlar. O'qinglar, bu vazifa birodarlar. Bugungi kundagi eng xatarli bo'lgan toifaning, ya'ni islom ummatining ichida islom musulmonlarini zaiflashishiga sabab bo'layotgan İslam ümmetinin içi de fakat Müslümanlarga zarar beriyatken salavi, salafi, haşavi viruslardan agah buluş için bularını okuyunlar. Bular hafli hareket kılıyatken adamlar. Şunun için o şey, benim üstazım Peygamber aleyhi salatu vesselam degen gap, gapirgen adam davolanış gerek. Aklı hoşu joyda adamlar sonu. İslam tarihinde hiç bitti ulema etmegen bunu. Hiç bitti adam. Sahabeler doğru Resulullah'tan soruşken gap yok. Lekin sahabelerden keyingi tabiilerden bir artası doğru Resulullah'tan hadis örgendim ben demegen dese mursal bugün hadisi. Hadisi zayıf bu kaladı. Üçte ulemanın nazdede. İmam Şafii, İmam Ahmet, İmam Malik'nin nazdede mursal hadis zayıf. Ne degeni mursal? As-sahabiyyu anhu sakat. Mursal hadiste sahaba tushib qoladi. Tabiin aytadi ki to'g'ri Rasulullah bunday dedilar deb gapiradi. Tabiin Rasulullohni ko'rmaganki. Qanaqa qilib to'g'ridan to'g'ri Rasulullohdan gapiryapti deyiladi. Tanqid qilinadi u. Sahobani aytish kerak. Muhaddislarning istilohi. Bu gapni gapirayotgan mana bu bechoraga ayting. Sahobani ko'rmagan, ya'ni sahobani shogirdi bo'lgan tabiin. İbn Sirin'ge okşagen, İbrahim Nakhai'ge okşagen, Alkamage okşagen, Abul Aliye'ge okşagen, Ata İbn Abu Rabah'ge okşagen zotlar. Sahabanın teşavarı doğru Resulullah bunday dediler dese, üçte mezhep ulamaları bu hadis ne deydi? Zayıf deydi, hüccet bu miydi bu deydi? Sanatta üzülüş var deydi, mursal hadis bu deydi. Sen 1400 yıllık kervanını çıkarıp taşıp Resulullah minin üstazım degenin, qaysi aqlga to'g'ri keladi? Qaysi ilmga, qaysi mezonga to'g'ri keladi? Ular o'sha ulamolarni gapini olmaslik uchun o'zining qilib yurgan shaxsiy ya'ni o'zining qilib yurgan shaxsiy ishlarini legallashtirish uchun ulamolarni qoralaydi. Ularga loy choplashga harakat qiladi, lekin ovora bo'ladi. Qo'llari loy bo'lgani qoladi. Ahli ilmlar har qanday joyda qadri tushmaydi. Alloh taolo ularning qadrini ko'tarib qo'yadi. Salomat bo'ling.